Stanogus kanalının kadirli azoları mana bu yuzdagi 10 litrdan 30 litrgacha bo'lgan mikserlarimizni temir varianti ve 2 xil turdagi super mikserlarimizni bugun ko'rsatib o'taman. Video boshlang, videoga like bos, kanalimizga obuna bo'lishni unutmaymiz. Qani biz videoda boshladik. Mana birinchi o'rinda sizlarga eng kichkina 10 litrli modelimizni ko'rsatib o'taman. 10 litrli modelimiz 224 ishlaydi, motor 0.37 kWt. Bunaqa ikkita qo'shimcha nasadkalari bor. Uzdagi bilan uchta mana bunaqa qozon ko'tarib tushiradigan kranlari ham bor. Mana bitta ikkita skorsli. Bu 10 litrimizning narxini hozir kunda sizlarga 420 $20 narxi beramiz. Keyingi mikserimiz mana 15 litrligimiz. Bu ta shuni 15 litrligi. Bular ko'psar temirdan bo'ladi. Bu ham 224 ishlaydi, motori 0.75 kWt motor. Bunda ham xuddi shunaqa ikkita qo'shimcha nasadka, o'zidagi bilan uchta kranlari bor. Bu ham ikkita skorsli. Buni narxi bo'lsa sizlarga $450 narxi beramiz. Keyingisi mana 20 litrli modelimiz. Bunda ham xuddi shunaqa ikkita qo'shimcha nasadka, o'zidagi bilan uchta kranlari bor. Bu ham 224 ishlaydi, motori 1.1 kWt, ikkita skorsli. Buni ham ko'p sari temirda. Buni narxini sizlarga $520 qilib beramiz. Keyingisi mana 30 litrli modelimiz va shu boshqacha modelni mana oldida to'sqichlari ham bor, setkalari. Bu ham 224 ishlaydi, motori 1.5 kWtli motor, buni ham kranlari bor. Bu ham ikkita skorsli. Bunda ham korrukanchida ikkita qo'shimcha, o'zidagi bilan uchta nasadkalari bor. Buni narxini sizlarga $560 qilib beramiz. Keyingisi mana buni super mikser desa ham bo'ladi. Bu umuman xamir tanlamaydi. Eng qattiq xamirlarni ham bemalol qiynalmasdan qilib beradi. Buni ham motor 1.5 kWtli 224 da ishlaydi. Buni narxini sizlarga $650 qilib beramiz. Keyingisi mana 60 litrli mikserimiz. Вообще габаритный. Bu 380li model, bu 384 da ishlaydi. Motori 4 kWtli motor. Buni oldi setkalari bor. Buni faqatgina bitta o'zini nasadkasi bo'ladi. Buni narxini $1600 qilib beramiz. Bemalol video opsionasini o'qib aloqaga chiqib olasiz. Butun O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor. Kanalimizga like, podpisga tugmani bosib unutmanglar. Bizni kuzatishda davom etinglar va keyingi videoda nimani obzor qilib chiqishimni kommentga yozib ketinglar. Kutib qolaman.